o'n sakkizinchi bob tinch okeani ostidan o'n olti ming kilometr ertasi kuni o'n sakkizinchi noyabrda men juda tetik va tiniqib uyg'ondim men nautilus palubasiga kapitan yordamchisi o'zining odatdagi iborasini qaytarayotgan daqiqada chiqib qoldim birdan boshimga bu ibora hech narsa ko'rinmaydi degan ma'noni anglatadi degan fikir keldi haqiqatdan ham okean sathida mutlaqo hech narsa ko'rinmas edi ufqda bitta ham yelkam yo'q krespo orolining tog'lari tundayoq ko'rinmay qolganga o'xshaydi dengiz barcha bo'yoqlarni o'zida singdirib moviy rangdagina jilovlanardi okean tongining ajoyib manzarasini zavq bilan kuzatayotganimda palubaga kapitan nemo chiqdi u go'yo meni ko'rmaganday astronomik kuzatuvlari bilan mashg'ul bo'ldi ishini tugatib shturval butkasi oldiga bordi va tirsaklarini tiragancha okeanni kuzata boshladi shu orada palubaga yigirma chog'li matros chiqdi bularning barchasi barvasta va baquvvat kishilar edi matroslar tunda tashlangan to'rlarni yig'ishtirib ola boshladilar ular turli millat kishilari edilar ular orasida bir necha irlandiyalik fransuz slavyan bir grek asli krit orolidan bo'lgan yana bir kishi bor edi ularning hammalari ham juda kam gap va o'zaro allaqanday tushunib bo'lmaydigan va men kelib chiqishini ajratolmagan bir tilda fikr almashar edilar matroslar to'rlarni palubaga tortib chiqardilar bu katta qop shaklidagi narmoncha to'rlarni eslatar uning og'zidan ichki aylanasi tomon yog'och va zanjirlar o'tkazilgan bo'lib yarim ochiq holda suvda qoldirilar edi qop kema quyrug'iga po'lat simlar bilan bog'langan bo'lib yo'lida uchragan narsani yig'ib olar edi shu kuni o'zlarining sinchkovliklari oqibatida okean hayvonot olamining namunalaridan baliqchi baliqlarga ilingan edi bu baliqlar benihoya xunukligi badnafsligi va g'alati suzishi tufayli dengiz alvastilari deb atalgan bu baliqlar dengiz tubida oldingi suzgichlari bilan bir joydan ikkinchi joyga sakraydi to'rda qashqa tikanqorinlilar ham tipirchilab yotardi osoyishta işte vaqtida bu baliqning qorni ichiga tortilib turar ammo xavf xatar yaqinlashayotganini sezguday bo'lsa u o'zini shishirib qavat qavat terisini yoyar shar holatiga aylanib dahshatli tikanaklar bilan qoplangan qornini gən g'animga tutar edi shundan so'ng to'rlardan nautilus palubasiga bir nechta sarg'ishroq ilon baliq uzun tanasi dum suzgichlari o'rniga ingichka ip bilan tugaydigan ikkita kumush kulrang ingichka dum tanasining pastki qismini uzun to'g'ri suzgich egallagan ikkita tangali to'g'ripat qo'ng'ir qashqalari bo'lgan sarg'ish kulrang treska ko'plab turli tuman bichoklar va nihoyat juda tez harakat qilishiga qaramay to'rdan qutulolmagan bir nechta yirik ajoyib tuneslarni ag'darishdi bichok baliqning bir turi to'rlardan kamida ming qadoq baliq chiqdi ov juda zo'r bo'lmasa da chekka emas edi har holda to'rlar bir necha soat mobaynida kema ortidan sudralib yo'lda uchragan bor narsanigina yig'ishtirib olgan edi ovlangan baliqlarning hammasini matroslar kambusga olib borishdi kambus kema oshxonasi ulardan bir qismi kundalik taomda yeyilishi qolgani esa g'amlab qo'yilishi kerak edi baliq ovi tugadi kema hozir suvga sho'ng'iydi deb o'ylab endi xonamga qaytmoqchi bo'lib turgan edim ammo to'satdan kapitan nemo menga yaqinlashib so'z boshladi okeanga qarang professor qalay sizga ham bu tirik mavjudot ba'zan qahrnok ba'zan esa muloyim bo'lib tuyuladimi kecha kechqurun u ham biz singari uyquga ketdi bugun esa sokin tundan keyin ruhi tetiklashib yaxshi kayfiyatda uyg'ondi na salom bor na xayr xush. o'yladim men chetdan qaraganda bu odam men bilan ancha oldin boshlangan suhbatini davom ettirayotganday bo'lib ko'rinadi qarang deya so'zini davom ettirdi kapitan nemo mana u quyoshning erkalashlari bilan uyg'onyapti hozir o'zining kunduzgi hayotini boshlaydi uning organizmida hayotiy faoliyatning uyg'onayotganini kuzatish naqadar zavqli uning yuragi qon tomirlari bor men olim morining okeanda jonivorlardagi qon aylanishiga o'xshash harakat borligi haqida fikriga tamomila qo'shilaman kapitan nemo mendan javob kutmayotgani aniq ko'rinib turar edi shuning uchun men o'zimni uning gaplariga juda to'g'ri haq gapni aytyapsiz ha albatta degan mantiqsiz luqmalar tashlab turish ehtiyojidan holi edim kapitan o'ziga o'zi so'zlayotganday har bir gapidan keyin uzoq jim bo'lib qolardi bu ovoz chiqarib fikrlashning xuddi o'zi ha dedi u harorat almashinuvi tuz va mikroorganizmlar mavjudligi tufayli okeanda doimiy o'zgarishlar bo'lib turadi haroratning almashinib turishidan turlicha so'z ichligi hosil bo'ladi buning natijasida esa oqim va oqimga qarshi oqimlar kelib chiqadi qutb tomonlarda juda oz ekvatorial zonalarda esa ko'plab bo'lib turadigan suvning bog'lanishi tropik va qutub suvlarning tez tez almashib turishiga gə olib keladi bundan tashqari men suvning hamisha yuqoridan pastga va pastdan yuqoriga harakat qilib turishini payqadim bu okeanning chinakam nafas olishini ifodalaydi quyosh nurlaridan qizigan zarra dengiz sathidan uning qa'riga tushadi nondan yuqori ikki darajagacha sovib o'zining me'yordagi zichligiga erishadi va sovib yengillashgach yana suv sathiga ko'tariladi siz bu hodisaning natijalarini qutubda ko'rasiz va o'shanda nega suvning faqat sathi muzlashini bilib olasiz kapitan nemo og'zidagi gapni aytib bo'lguncha xayolimdan qutubda nahotki bu jasur kishi bizni o'sha yoqqa olib bormoqchi bo'lsa degan fikr o'tdi shu orada kapitan jim bo'lib qoldi uning nigohi o'zi juda sinchiklab va mehr bilan tinmay kuzatayotgan okeanga qaralgan edi Bir birpas jim turgach yana gapira ketdi dengizda tuz juda ko'p dengiz suvidagi erigan tuzlarning hammasini yigqanda u 4.5 million kub mil hajmni qoplar edi Bordiyo professor siz bu tuzlarni butun yer shari bo'ylab bir tekis yoyib chiqsangiz uning qalinligi 10 metrdan oshgan bo'lar edi ammo siz suvda tuzning bo'lishi tabiat injiqligidan deb o'ylamang tag'in mutlaqo tuz degani suvning bug'lanishini kamaytiradi shamolning juda ko'p bug'ni olib ketishiga yo'l qo'ymaydi va bu bilan sayyoramizdagi mo'tadil iqlimli zonalarni yomg'irdan saqlaydi bu yer yuzida tabiat ishini bir me'yorda tutish yo'lida qilinayotgan katta va faxrli ishdir kapitan nemo yana jim bo'lib paluba bo'ylab bir necha odim yurgach so'zida davom etdi eng mayda tirik organizmlar millionlab dodasi bir tomchiga sig'ib ketadigan va 800 yuz mingga bir milligram keladigan bakteriyalarga kelsak ularning rolini ham kamsitib bo'lmaydi ular dengiz tuzlarini yutadi suvda erigan qattiq jismlarni yig'ib oladi u pastda zofitlar marjonlar va poliplar koloniyasini barpo etadi va butun boshli qit'alarni vujudga keltiradi ammo okean suvi tinch turmaydi u hamisha gorizontal yo'nalishda ham vertikal bo'ylab ham harakatlanib turadi va organizmlarni ozuqa bilan ta'minlaydi suvning doim shunaqa yuqoriga va pastga siljib muntazam ravishda harakatda bo'lishi dengizda abadiy hayotni vujudga keltirib turadi ko'pchilik odamlar uchun o'lik ammo son sanoqsiz hayvonot va men uchun hayot hayotbaxsh muhit hisoblangan okeanning barcha qismlari juda jo'shqin qit'alarga nisbatan samaraliroq bitmas tuganmas abadiy va gullab yashnaydigan hayotni vujudga keltiradi kapitan nemo bu so'zlarni aytayotganda uning butun qiyofasi tamoman o'zgardi uning so'zlari menda g'oyat katta taassurot qoldirdi chinakam hayot ham shu yerda faqat shu yerda deb qo'shib qo'ydi u men suv osti shaharlari nautilus singari har kuni ertalab toza havoda nafas olishi uchun okean sathiga ko'tariladigan suv osti uylar to'dasi bo'lishiga ishonaman ha erkin hech kimga tobe bo'lmagan shaharlar kim biladi balki biror zo'ravon kapitan nemo fikrlarini to'la ifoda etmadi va yanib yana, yana qo'l siltadi keyin bu qayg'uli fikridan o'zini xoli etmoqchi bo'lganday bevosita menga murojaat qilib so'radi janob professor okean chuqurligi qanchaligini bilasizmi men so'nggi o'lchovlar vaqtida olingan raqamlarnigina bilaman kapitan shu raqamlarni menga ayta olasizmi marhamat esimda qolganlarning hammasini sizga aytib berishim mumkin adashmasam tadqiqotlar shuni aniqladiki atlantika okeanining shimoliy qismlaridagi o'rtacha chuqurlik uch yuz metrga yetadi atlantika okeanining janubiy qismida taxminan kenglikning 35 darajasida chuqurlik juda yaxshi o'lchangan ularning natijalari bundayo'q ikki ming metr o'n to'rt metr va o'n besh metr izoh hozirgi zamon fanining ma'lumotlariga ko'ra okeanning eng chuqur joylari 10 kilometrdan sal oshadi olimlarning ta'kidlashicha dengiz tubi ba baravar qilib tekislanganda uning chuqurligi butun yer kurrasi bo'ylab taxminan 3800 metrga teng bo'lar edi juda soz professor dedi kapitan nemo sizga bundan durustroq ma'lumot berish umididaman Bordiyo sizni tinch okeanining shu qismidagi chuqurlik qiziqtiradigan bo'lsa aytishim mumkinki u to'rt ming metrdan oshmaydi kapitan nemo shu so'zlarni aytib lyuk tomon yurdi va temir narvondan pastga tushdi men ham uning ketidan salonga kirdim parrak o'sha zahoti harakatga kelib lak yigirma mil tezlikni ko'rsatdi keyingi kunlar hatto haftalarda kapitan nemo huzurimga kamdan kam tashrif buyurdi men u bilan har gal oradan anchagina vaqt o'tganda uchrashib turdim kapitanning yordamchisi har kuni ertalab o'z vaqtida kuzatuv o'tkazib olingan natijalarni xaritaga tushirib borar edi kansel bilan netlend har kuni soatlab men bilan birga bo'lardilar konsel sherigiga suv osti sayrimizning mo'jizalarini hikoya qilganda garpunchi unda ishtirok etmaganiga endi astoydil achinar edi ammo men uni yana okean o'rmonlarini sayr qilish imkoniyati bo'lib qolar deb umidvor etar edim deyarli har kuni salon derazalaridagi temir to'siqlar bir necha soatga ochilar va har gal biz suv osti dunyosining mo'jizalaridan hayratlanar edik nautilus endilikda yuz va yuz ellik metr oralig'idagi chuqurlikda janubiy sharq tomonda suzar edi ammo bir kuni chuqurlikka tushishga ishtiyoqmand kapitanning allaqanday injiqligi natijasida u kemani dengiz tubiga qarab ikki ming metrga tushirdi yuz darajali termametr noldan yuqori to'rtu chorak darajani ko'rsatar edi bu harorat shu chuqurlikdagi barcha kengliklarda bir xil bo'lsa kerak 26 noyabr tungi soat 3 da nautilus rak tropikining uzunligi bir darajasida kesib o'tdi ertasi kuni biz 1779 yilning 14 to'rtinchi fevralda mashhur kapitan kuk xalok bo'lgan sant viche orollari yonidan o'tdik biz yer aylanasi bo'ylab sayohatimizni boshlanishidan buyon 4860 ming masofani bosib o'tdik le fransuzcha uzunlik o'lchovi kilometrle esi to'rt kilometrga teng fransiyada metr sistemasi qabul qilinguncha meridian gradusining 25 dan bir qismi ya'ni 4445 ming metr le deb atalgan 29 noyabrda ertalab palubaga chiqib shamol esayotgan tomonda 2 mil masofada gavay orollar tizmasini tashkil etuvchi bitta oroldan eng kattasi gavayni ko'rdim men haydalgan dalalarni sohil bo'ylab yastanib yotgan tog' etaklari va tog' tepaliklarini balandligi dengiz sathidan 5000 metr keladigan monareya tepaligi ostidagi vulqonlarni aniq ko'rdim nautilus hamon janubi sharq tomon borar edi u 1 dekabrda ekvatorni uzunlikning 142 darajasida de kesib o'tdi 4 dekabrda esa hech qanday esda qoladigan voqeasiz markiz orollari guruhiga yetib keldik men janubiy kenglikning 8 daraja 57 daqiqasida va g'arbiy uzunlikning 139 daraja 32 daqiqasida joylashgan markiz orollaridan eng yirigi Nukagiva da martin cho'qqisini ko'rdim ammo kapitan nemo yerga yaqinlashishni xush ko'rmagani uchun tog'ni qoplab olgan qalin o'rmonlardan bo'lak hech narsani ko'rib bo'lmadi bu yerdagi suvga tashlangan do'rlarga go'shti juda mazali ko'kish tovlanadigan oltin rang bir necha makrel va kumush rangida tovlanadigan havo rang yashil sarganlar ilindi bu baliqlar darhol dasturxonimizni bezadi fransiya bayrog'i hilpirab turgan bu ajoyib orollar bilan xayrlashgach to'rtinchi dekabrdan o'n birinchi dekabrgacha nautilus yana salkam ikki ming mil yurdi o'tayotganda har narsaga qiziquvchan kalmarlarning juda katta to'dasini uchratdik esda qoladigan voqea faqat shu bo'ldi kalmarlar boshoyoqlar sinfi va ikki jabralilar kenja sinfiga mansub sepiya va argonaftlar ham shularga taalluqlidir bu malyustkalar negadir ilgarigi naturalistlar diqqatini o'ziga jalb etgan bo'lib ular qadimgi notiqlar tomonidan istiora tarzida foydalanishda alohida o'rin tutishdan tashqari zodagonlar dasturxonini bezashda yaxshigina shuhrat qozongan edi har holda mashhur galindan oltin o'tgan qadimgi yunon tabibi atene shunday deb ta'kidlaydi kalmarlar to'dasini nautilus to'qqizinchi dekabrdan 10 dekabrga o'tar kechasi uchratdi bu mayuskalarning bir necha millionni mo'tadil zonalardan istiqroq yerlarda seldlar va sardellar suzgan yo'ldan ko'chib o'tardilar biz ularni qalin bilur oyna orqali ko'rib turar edik kalmarlar o'zlarining o'nta oyog'ini tinmay harakatga keltirib orqalari bilan oldinga tomon suzar edilar tabiat kalmarlarning oyoqlarini boshlariga o'rnatgan nautilus qanchalik tez susmasin bir necha soat davomida kalmarlar qurshovida yurdi biz yerlarni tashlab ana shu malyuskalardan juda ko'pini tutib oldik dengiz bizni zeriktirmas edi u ko'z oldimizda yangi yangi manzaralar ajoyib tomoshalar ko'rsatib ularni tinmay o'zgartirar ko'rinish va joylar ham soat sayin almashar edi u bizni ovuntiribgina qolmay eng yashirin sirlarigacha bilib olish imkoniyatini berar edi o'n birinchi dekabr kunduzi salonda kapitan nemo kutubxonasidan olingan kitobni o'qib o'tirar edim nedlend bilan kansel oyna oldida juda yaxshi yoritilgan suvni tomosha qilib o'tirishardi nautilus qimirlamay turardi u rezervuarlarni to'latib ming metr chuqurlikda okeanning hech narsa uchramaydigan onda sonda eng yirik baliqlargina suzadigan yerida turar edi men jak sening oshqozon xizmatkori degan ajoyib kitobini o'qib muallifning mislsiz mahorati va oqil so'zlariga qoyil qolib o'tirganimda birdan konsel chaqirib qoldi xo'jam bir daqiqagina oyna oldiga kelib ketolmaydilarmi dedi u qandaydir g'alati ohangda nima bo'ldi konsel xo'jamning o'zlari kelib ko'rsinlar men kitobni bir chekkaga qo'yib oynaga yopishib qaray boshladim elektr projektor yorqin yog’da taratayotgan suv bo'shlig'iga qanday ulkan qora narsa qimir etmay turar edi men bu gigant maxluqni yaxshilab ko'rib olish niyatida sinchiklab tikila boshladim to'satdan xayolimga yashin tezligida shu fikr keldi kema bu deb qichqirib bordim. ha deb javob qaytardi kanadalik bu cho'kib olgan kema nedlend adashmagan edi ko'z oldimizda cho'kkan kema turar edi korpusning yaxshigina sayqallanganiga qaraganda halokat bundan bir necha soat oldin bo'lganga o'xshardi palubada bo'yi ikki futga yetar yetmas keladigan uchtaxodaning qaqqayib turishi kema hayot mamut uchun kurashda machidalarni qurbon etganini ko'rsatar edi ammo bu ham yordam bermagan bu cho'kkan kemaning ko'rinishi qanchalik ayanchli edi ammo uning palubasidagi manzara yanada mudhishroq unda bir necha jasad yotar edi men oltita jasad sanadim to'rt erkak ulardan biri rol oldida turardi va lyuk tuynigidan gavdasining yarmini chiqarib qo'lida bola ushlab turgan ayol ayol yosh edi projektorning yorqin yog'dusida men hatto uning yuzini aniq ko'ra oldim u hali o'lmaganday edi so'nggi kuchini to'plab bolani boshi uzra ko'targan bechora ushoqqina bola jajjigina qo'lchalari bilan onasining bo'ynini quchoqlagancha o'libdi uch matros jasadi bir holda qotib qolibdi aftidan o'lim ularni cho'kayotgan kem kema palubasida o'zlarini o'ragan arkonni yechishga unnayotganlarda quchganga o'xshardi to'rtinchisi rul boshqaruvchisi qaddini g'oz tutganicha osoyishta va jiddiy holda turardi uning qo'llari rulni ushlagancha qotib qolibdi keksa rul boshqaruvchisi aftidan uch machtali kema okean tubiga qarab cho'kayotganda ham rulni qo'yib yubormaganga o'xshaydi naqadar dahshatli manzara biz kema halokati manzarasidan ko'z uzolmas edik odam go'shtining hidini sezib katta akulalar yaqinlashayotganini ko'rdim nautilus cho'kkan kema atrofidan aylanib o'tayotganda uning quyruq tomonidagi yozuv ko'zga chalindi florida zunderland o'n to'qqizinchi bob vanikoro bu fojiali voqea xuddi shunday qator to'qnashuvlarning birinchisi edi keyinchalik biz nautilus oynasidan suvda cho'kib chirib qolgan kemalarni tez tez uchratib turdik okean tubidagi ancha chuqur suv qatlamlarida to'plar zambarak o'qlari langarlar zanjirlar va zang bosgan minglab boshqa temir narsalarni ko'rdik o'n birinchi dekabrda biz bir vaqtlar bugenvil xavfli orollar guruhi deb nom bergan paumoto orollar tizmasiga yaqinlashdik bu tizmadagi orollar sharq janubiy sharqdan g'arb shimoliy g'arb tomon janubiy kenglikning o'n uchinchi daraja uchinchi daqiqasi yigirmanchi daraja elliginchi daqiqasida va g'arbiy uzunlikning bir yuz daraja o'ttizinchi daqiqasi bir yuz daraja o'ttizinchi daqiqasi oralig'ida 2000 kilometrdan ortiq yerni ishg'ol etib yotardi guruhning sharqiy chekkasidagi orol dyusi g'arbiydagisi lazarev oroli deb atalar edi bu orollar tizmasi 370 kvadrat le maydonni ishg'ol etgan bo'lib 60 ta orolcha guruhdan iboratdir fransiyaga qarashli gampuf orollar to'gasi ham shu jumlaga kiradi bular marjon orollaridir poliplar sekin ammo tinmay olib borayotgan ish bu marjonlarni suvdan ko'tarib ertami kechmi ularni o'zaro bog'laydi shundan so'ng bu yangi orol qo'shni orollar bilan qo'shiladi hamda bir tomondan yangi zelandiya va yangi kaledaniya boshqa yoqdan markiz orollari oralig'ida yangi qit'a paydo bo'ladi shu nazariya haqida kapitan nemoga so'z ochgandim u menga sovuqqonlik bilan javob berdi yer yangi qit'alarga emas balki yangi odamlarga muhtoj nautilus yo'li tasodifan butun tizmida diqqatga sazovor kler montoner oroli tomon tushib qolgandi bu tasodif menga madrepor marjonlari to'dasini o'rganish imkonini berdi bu marjonlar tinch okeanining shu qismidagi orollarni hosil etgan edi madrepor marjonlari ohak qobirg'ali tirik to'qimalardan iborat marjonlarning qobirg'a tuzilishidagi farqi mashhur ustozim milin edvardsga ularni besh to'daga bo'lish uchun asos bo'lgan o'zidan shilliq modda ajratadigan mikroskopdagina ko'rinadigan bu tirik mavjudotlarning milliard milliardi bir to'dani tashkil etadi ulardan ajralib chiqadigan ohakdan qoyalar cho'qqilar orolchalar va orollar hosil bo'ladi bu yerda ular dengizdan ajralgan ohak halqa yoki dengizga suv osti yoruq'lari bilan qo'shilib turadigan kichik ko'llar vujudga keltiradi yangi kaledoniya yoki butun bir orollar chunonchi paomat orollar tizmasi kabi qoyalarni sohildan ajratadigan to'siqlar bunyod etadilar boshqa joylarda chunonchi mavriki orollarida qirrali qoyalar etagida okean tubi juda pastda qolib ketadigan baland devorlar ko'taradilar biz klermontonier oroli sohillaridan bir necha kabelt masofada suzar edik u yerda men jajji quruvchilarning ulkan ishlariga qarab juda qoyil qoldim kansel mendan bunday devorni tiklash uchun qancha vaqt kerak bo'ldi deb so'rab qoldi men olimlarning hisoblariga ko'ra bunday devor yuz yilda dyumning sakkizdan bir qismi miqdorida ko'tariladi deganimda u juda hayron qoldi izoh professor anaraks adashayotgan edi marjon qoyalar ancha tez yiliga bir necha santimetr ko'tarilishi mumkin bino baren balandligi 300 metrli bu devorni tiklashga bir yuz ming yil kerak bo'ladi do'stim kansel bundan chiqdi tavrot yerni ancha yoshartirgan ekanda agar almisoqdan qolgan o'rmonlarning ko'mirga aylanishi uchun juda ko'p muddatlar o'tganini eslasak unda tavrotda aytilgan fikrlar yanada ishonchsizroq bo'lib qolar qolarkan nautilus okean sathiga ko'tarilganda suvdan xiyol ko'tarilib turgan qalin o'rmon qoplangan clermont klermontoner orolini ekir chikirgacha yaxshilab ko'rib oldim dovul va bo'ronlar uning ohakli tuprog'i hosildorligini oshirgan bo'lsa kerak kunlardan birida dovul qo'shni yerdan olib kelingan qandaydir kichkina bir urug' dengiz baliqlari va suv o'simliklari qoldiqlari bilan o'xitlangan orol yeriga kelib tushgan shundan so'ng to'lqinlar uning qirg'og'iga minglab mil naridagi palma daraxtining norjil yong'og'ini keltirib tashlagan urug' unib daraxtlar paydo bo'lgan daraxtlar esa bug'lanishni kamaytirgan ermoqlar hosil bo'lgan o'simliklar ko'paya boshladi bo'ron yaqin yerlardan uchib kelgan yosh daraxtlardan tushgan turli tuman hasharotlar qurs qumurtqalar birinchi bo'lib orolda istiqomat qila boshladi shundan so'ng toshbaqalar sohil qumloqlariga tuxum qo'ya boshladi kichik kichik daraxtlar ustiga qushlar in qo'ydi shunday qilib bu yerda asta sekin hayvonot dunyosi rivojlandi nihoyat ko'kalamzor va hayvonlarning ko'pligini ko'rgan odamlar ham orolga ko'chib kela boshladilar mikroskop orqaligina ko'rinadigan jonivorlarning mehnati bilan bunyodga kelgan bu orollarda ana shu tarzda hayot boshlangan kechga borib klermontoner oroli ko'zga ko'rinmay qoldi va nautilus yo'lini tamoman o'zgartirdi uzunlikning bir yuz o'ttiz beshinchi darajasida kozerog tropikiga yetgan suv osti kemasi tropik zonaning ichida g'arb shimoli g'arb tomon yo'l tutdi tropik quyoshning nurlari chidab də bo'lmas darajada issiq bo'lishiga qaramay bizni issiq bezovta qilmas edi o'ttiz qirq metr chuqurlikda suv harorati 10-12 darajadan oshmas edi 15 beshinchi dekabrda biz tinch okeani durdonasi hisoblangan ajoyib Tahiti orolining g'arbrog'idan o'tdik ertalab shamol esayotgan tomonda bizdan bir necha mil narida shu orolning baland tog' cho'qqilari ko'rindi uning suvlaridan bir necha ajoyib makrel baliqlari tunets va dengiz ilonining hili ikki rangli pelamida tutdik Nautilus 8100 mil masofani bosib o'tdi argo va Duke of portland ekipajlari halok bo'lgan tongatabo orollar tizmasi yonidan suzib o'tayotgan kuni nautilusning lagi to'qqiz ming yetti milni ko'rsatar edi shundan so'ng yovvoyi odamlar union kemasining guruhini va nazokatli jasefina komandiri kapitan byuroni o'ldirgan fiji orollarni aylanib o'tdik bu orollar tizmasi janubiy kenglikning 6 va 2 darajasi hamda g'arbiy uzunlikning 174-179 darajasi oralig'ida shimoldan janubga 400 va sharqdan g'arbga 360 kilometrgacha cho'zilib borgan edi u bir necha orollar orolchalar va qoyalardan iborat bo'lib eng yiriklari vitilevu vanualevu va kandubondir bu orollar tasman tomonidan 1643 yil ochilgan xuddi o'sha yili tarichelli barometrni ixtiro etgan Ludovik o'n esa fransiya taxtiga o'tirgan edi 18 asrning ikkinchi yarmida bu yerga ko'k, so'ng da anterkasto kelib ketdilar va nihoyat 1827 yili dyumon dyurvil bu geografik chigallikning barchasini oydinlashtirdi nautilus laperus kemalarining sirli halokatini birinchi bo'lib aniqlagan kapitan dillonning dahshatli sarguzashtlari bilan hammaning esda qolgan vaylaya ko'rfasiga yaqinlashdi biz bu ko'rfasning tubiga bir necha marta to'r tashlab ko'plab ustritsalar ovladik biz ularni dasturxonga qo'yilishi bilanoq zo'r ishtaha bilan yedik vaileyautrisalar suzadigan sayoz yerlari juda ko'p har bir 2 million tagacha tuxum qo'yadi agar ularning ko'payishiga yo'l <laughs> qo'ymay qirib tashlaydigan minglab dushmanlari bo'lmaganda ko'rfas ustritsalarga to'lib ketardi nedland o'zining badnafsligidan pushaymon bo'lmaganining birdan bir <laughs> sababi shuki ustritsalar <laughs> juda tez hazm bo'ladigan taomdir <laughs> darvoqe katta kishining kundalik normal ovqatida uch yuz o'n besh gramm azot moddasi bo'lishi kerak buning uchun esa bu boshsiz malyustkalardan ikki yuzga yaqinni yeyish kerak bo'ladi yigirma beshinchi dekabrda nautilus yangi gebrid tizma orollari orasidan suzib etdi. bu orollarni 1606 yilda kveros ochgan 1768 yilda bugenvill bu yerlarni tadqiq etgan va 1773 yilda kuk uni hozirgi nomi bilan atagan biz Arro orolining yonganasidan o'tdik tushlik kuzatuv paytida men palubaga chiqib bu orolni ko'rdim u tamoman o'rmon bilan qoplangan bo'lib balandtog' cho'qqisi bilan tugallangan edi kapitan nemoni ko'rmaganimga ge ham sakkiz kuncha bo'lgan edi yigirma yettinchi dekabrda ertalab u salonga kirib xuddi atigi besh daqiqa oldin chiqib ketgan kishiday bosh silkib qo'ya qoldi men nautilus qayerda ketayotganini xaritadan qidirayotgan edim kapitan stolga yaqinlashib barmog'ini xarita ustiga qo'yib birgina so'z aytdi vanikoro bu söz uning og'zidan o'qday otilib chiqdi bu laperus kemalari halokatga uchragan orolchaning nomi edi men o'rnimdan irg'ib turdim nautilus vanikoroga boryaptimi ha professor deb javob berdi kapitan demak men bussol va astroliyabiya halokatga uchragan o'sha mashhur orolni ko'rarkanmanda vanikoroga qachon yetib boramiz yetib keldik professor men kapitan nemo bilan palubaga chiqib sinchiklab ufqqa tikildim shimoliy sharq tomonda ikkita orol ko'zga tashlanar edi shubhasiz vulqon portlashi natijasida paydo bo'lgan bu orollar taxminan 40 mil uzunligida marjonlar bilan to'silgan edi nautilus torgina bo'g'iz orqali marjonlar to'sig'idan ichkariga kirgach to'lqinlar kelib uriladigan chiziqning naryog'ida chuqurligi 50-60 metr keladigan gavanga o'tib oldi baland palma daraxtlari ostida bizning yaqinlashuvimizni g'oyat hayratlanib kuzatayotgan bir necha yovvoyi odamlarga ko'zim tushdi ular nautilusning uch qismon qora korpusini ko'rib katta kit kelyapti deb o'ylagan bo'lsalar kerak kapitan nemo laperu halokati haqida nimalarni bilishimni so'radi hammaga ma'lum bo'lgan gaplarni xolos deb javob berdim men juda so'z ammo o'sha hammaga ma'lum bo'lgan narsadan meni xabardor qila olasizmi deb so'radi kapitan nemo kinoya aralash jonim bilan javob berdim men shunday qilib men unga dimon dyurel axborotining mazmunini gapirib berdim o'sha voqeaning qisqa bayoni quyidagicha laperus va uning yordamchisi kapitan delangl 1785 ming yetti yuz sakson yili yudovik o'n oltinchi tomonidan ikkita korvet bussol va astraliyabiyada yer yuzini suzib chiqishga yuboradi karvet uchmashitali qadimgi urush kemasi 1791 yilda fransiya hukumati laperus kemalarining uzoq vaqt yo'q bo'lib ketgandan xavotirlanib bruni de Antarkas qo'mondonligida ikkita qidiruv va umid harbiy kemalari tarkibida iborat qutqarish ekspeditsiyasini tuzdi bu kemalar 28 sakkizinchi sentyabrda brestdan suzib ketdi 2 oydan keyin Elber Mel kemasining kapitani Bowen hukumatga janubiy georgiya sohillarida halokat qoldiqlari uchraganini xabar qildi ammo d Antarkasto bu gaplardan xabarsiz ochig'ini aytganda aniq bir ma'lumotsiz Admiral Test va oroli tomon yo'l tutgan edi kapitan gunterning bayonotida laperus korvetlari shu yerda halokatga uchragan deb ko'rsatilgan edi d anterkastoning qidirishlari zoya ketdi qidiruv va umid kemalari vanikoro yonidan to'xtamay o'tib ketdi safar katta baxtsizlik bilan tugadi d Antarkastoning o'zi uning ikki yordamchisi va ekspeditsiya tarkibidagi juda ko'p matroslar hayot bilan vidolashdilar birinchi bo'lib laperus kemalari halokatining chinakam izini keksa dengizchi kapitan dilon topdi 1824 ming sakkiz yili o'n mayda uning kemasi avliyo patrik yangi gebrid orollar turkumiga kiradigan tikopeya oroli yonida to'xtadi o'sha yerda mahalliy kishilardan biri unga o'yib ishlangan allaqanday yozuv izlari saqlanib qolgan kumush qilich dastasini sotdi o'sha kishi yana dilonga bundan olti yil muqaddam vanikoroda shu orolga yaqin qoyaga urilib parchalanib ketgan kemalarda ilgari matros bo'lib xizmat qilgan ikki yevropalikni ko'rganini aytdi dilon gap nom nishonsiz yo'qolib ketib butun dunyoga shov shuv bo'lgan laperus kemalari haqida borayotganini payqadi u mahalliy kishining aytishicha halokatning juda ko'p izlari hozirgacha saqlanib qolgan va vanikoroga borishga ahd qildi ammo shamol va oqimlar uning bu niyatini amalga oshirishga yo'l qo'ymadi delon kalkuttaga qaytdi u yerda o'z kashfiyoti bilan osiyo jamiyati va os indiya kompaniyasini qiziqtirib qo'ydi va uning ixtirosiga yana qidiruv deb nom olgan o'sha kemani berishdi 1827 ming sakkiz yuz yigirma yettinchi yilning yigirma uchinchi yanvarida fransiya vakili hamrohligida dilon kalkuttadan suzib ketdi tinch okeanning turli yerlarda bir necha marta to'xtab nihoyat 1827 yilning 7 iyunida qidiruv va hozir nautilus turgan vanu gavanida langar tashladi dilon bu yerda halokatdan keyin qolgan juda ko'p qoldiqlarni langarlar uskunalar bloklar toshotar qurol 18 qadoqli to'p o'qi singan astronomik asboblar va nihoyat mini bazen quygan degan yozuvli brest quyuv korxonasining tamg'asi va 1785 ming yetti yuz sakson besh sanasi bo'lgan quyma qo'ng'iroq topdi blok og'ir yuklarni ko'taradigan maxsus asboblar endi hech qanday shubhaga o'rin qolmagan edi dilon ko'proq dalillar to'plash maqsadida vanikoroda 1827 yilning oktyabr oyigacha turdi shundan so'ng u langar ko'tarib yangi zelandiya orqali kalkuttaga jo'nab ketdi u yerdan dilon fransiyaga bordi bu yerda uni juda yaxshi kutib olishdi xuddi shu vaqtda astroliyabiya kemasi komandiri dumon dyurvil laperus kemasining yo'qolishi munosabati bilan dilon topgan yangilikdan xabarsiz halokat izini butunlay boshqa tomondan qidirishni davom ettirmoqda edi barkit ovlovchi kishi ularga yangi kaledoniya va luziyadadagi yovvoyi odamlarda avliyo lyudovik medali va ordenini ko'rganini aytdi dilon vanikorodan ketib oradan ikki oy o'tgach dyumon dyurvil gobart tounda langar tashladi dilonning ishi o'ngidan kelganini u shu yerdagina bilib qoldi xuddi shu yerda kalkuttadan chiqqan union kemasining kapitan yordamchisi jeyms gobs degan odamdan ba'zi narsalarni bilib oldi bu kishi janubiy kenglikning 8. daraja 18. sakkizinchi daqiqasi va sharqiy uzunlikning o'n beshinchi daraja va o'ttizinchi daqiqasida joylashgan orolga kelib to'xtagach mahalliy aholi qo'lida uzun temir parchalari va qizil gazmon laxtaklarini ko'rganini aytadi dyuman dyurvell bu biri biriga qovushmaydigan poentar sointar xabarlardan diqqati oshib ishonishni ham ishonmaslikni ham bilmay har holda kapitan delon izidan borishga qaror qildi bir ming sakkiz yuz yigirma sakkizinchi yil o'ninchi fevralda astroliyabeya dikopeya oroliga kelib shu yerda turg'un bo'lib qolgan oq tanli matrosni kemaga lotsman qilib oladi da vanikoro tomon yo'l oladi astroliyabiya bu orolga 12 ikkinchi fevralda yetib kelib uning marjon halqasidan narida to'qqiz kun turib qoldi va vanu gavaniga yigirmanchi fevraldagina kirdi yigirma uchinchida astroliyabiya matroslari orolni aylanib chiqib halokatning uncha muhim bo'lmagan bir necha qoldiqlarini topib kelishdi mahalliy kishilar baxtsizlik sodir bo'lgan joyni ularga ko'rsatishdan bosh tortdilar va barcha so'roqlarga o'zlarini tushunmaslikka olib javob berdilar yoki bilmaymiz deya qo'ya qoldilar mahalliy kishilar o'zlarini bunday tutishlardan ular halokatga yo'liqqanlar bilan yomon munosabatda bo'lishgan degan fikrga olib kelgan edi chindan ham ular dymon dyurvelni laperuz va uning baxtsiz hamrohlari uchun o'ch olishga kelgan deb qo'rqishayotganga o'xshardi biroq yigirma oltinchi fevralda evaziga mukofotlar berilishini eshitgach va o'ch olish xavfi yo'qligiga ishonch hosil qilishgach mahalliy kishilar kapitan yordamchisi jakinoga halokat sodir bo'lgan joyni ko'rsatishdi u yerda 4-5 metr chuqurlikda panu va vanu qoyalari orasida langarlar to'plar muvozanat saqlagichlar allaqachon ohak qoplangan temir va qorg'oshin parchalari yotar edi Astrolabiya eshkakli kemachalari o'sha yerga bordi va dengiz tubidan 1800 qadoq keladigan langarni 8 qadoqli o'q uzadigan to'pni bitta qo'rg'oshim parchasi va ikkita mis toshotar qurolni arang ko'tarib olishdi dyuman durvil mahalliy kishilardan surishtirib laperus oroli sohilida o'zining har ikki kemasidan ajralgandan keyin ularning qoldiqlaridan uchinchi bir kichik kema yasab ochiq dengizga ketganini bilib oldi qayoqqa ketishgan bunisini hech kim bilmas edi shundan so'ng avstraliyabiya komandiri mangifer daraxti ostida jasur dengizchi va uning do'stlari xotirasiga haykal tiklashni buyurdi bu marjon supacha ustiga o'rnatiladigan oddiy to'rt qirrali piramida edi mahalliy kishilar buzib olmasin deb haykalga bir parcha ham temir ishlatishmadi shundan so'ng dyumon dyurvil darhol langarni ko'tarmoqchi edi biroq astrolyabiya guruhning bu yerlarda keng tarqalgan bezgakdan tinka tinkamadori qurigan buning ustiga uning o'zi ham betob edi shu sabab u qaytish uchun yo'lga faqat o'n yettinchi martagina chiqa oldi shu orada fransiya hukumati dimon dyurvilni delon topgan yangilikdan xabarsiz deb o'ylab vanikoroga leguarn de tromelen qo'mondonligida Bayoneska karvetini yubordi Bayoneska avstraliyabiya suzib ketgach oradan bir necha oy o'tgandan keyin vanikoro sohillariga langar tashladi va hech qanday yangi hujjatlar topmasa da yovvoyi odamlar laperuzga o'rnatilgan haykalga tegishmaganini o'z ko'zi bilan ko'rdi men kapitan nemoga shularnigina aytdim shunday qilib dedi u menga vanikoroda halokatga uchragandan keyin qurilgan uchinchi kemaning qayerda halok bo'lgani shu kungacha hech kimga ma'lum emas ekan da buni hech kim bilmaydi kapitan nemo menga hech narsa demay salonga boshladi nautilus bir necha metr pastga tushdi va oynalardagi temir to'siqchalar ochildi men peshanamni oynaga tirab marjon qatlamlari va zofitlar suv o'simliklari ostida har tomonda suzib yurgan baliqlar orasida dyuymon yurvil ekspeditsiyasi topolmagan halokat qoldiqlarini langarlar to'plar machtalar zanjirlar to'p o'qlarni ko'rdim endilikda ularning barini zofitlar qoplab olgan shu fojiali qoldiqlarni ko'zdan kechirayotganimda kapitan nemo g'amgin ohangda gap boshladi kapitan laperozning ekspeditsiyasi fransiya sohillaridan bir ming yetti yuz sakson beshinchi yilning yettinchi dekabrda bossol va avstraliyabeya korvetlarda suzib ketgan ular avval botanibey yangi kaledoniyaga kirganlar so'ngra saytakrutsu tomon yo'l olib gavay orollari turkumiga mansub namukadada to'xtashgan nihoyat laperus kemalari va Nikoroning noma'lum qoyalariga yaqinlashgan oldinda suzayotgan bu bosol karveti janubiy sohildagi qoyalarga borib o'rilgan. urilgan beya yordamga oshiqqan va o'z navbatida u ham qoyaga borib o'rilgan. birinchi karvet deyarli o'sha zahotio halok bo'lgan ikkinchisi shamol esayotgan joydagi sayoz yerga tiqilgani uchun bir necha kun saqlanib qolgan mahalliy kishilar halokatga yo'liqqanlarni xayrixohlik bilan kutib olishgan laperus orolga tushib ikkita katta korvet parchalaridan kichik kema qurishga kirishgan bir necha matroslar o'z xohishlari bilan vanikora orolida qolishgan kasallikdan holdan toyib tinkasi qurigan boshqa kishilar laperus bilan birga salomon orollari tomon suzib ketadilar va orollar to'dasining asosiysida umidsizlik va qanoat burunlari orasida bitta qolmay halok bo'ladilar siz bilasiz bularni deya qichqirib yubordim men men ular halok bo'lgan so'nggi joydan mana bu narsani topib oldim kapitan nemo shunday dedi yu qopqog'iga fransiya gerbi o'yilgan temir sandiqchani oldi sandiqchaning hamma yog'i she'r suvda zanglagan edi u sandiqchani ochdi va menga sarg'aygan hujjatlar o'ramni ko'rsatdi bu kapitan laperusga dengiz ministri tomonidan berilgan ko'rsatma bo'lib uning hoshyalarida lyudovik o'n oltiing qo'li bilan bitilgan yozuvlar bor edi ha mana buni dengizchiga munosib o'lim desa bo'ladi dedi kapitan nemo u osoyishta işte, marjon qabrida orom topib yotibdi qani endi men va mening do'stlarim qabri ham shunaqa bo'lsa